Assalomu alaykum hurmatli pazandalar. Bugun men sizlarga medavik torti, ya'ni Turkiyada balli pasta deyishadi yoki rus pastasi, o'zimizni shu bilgan medavik tortimizni tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Kerakli masalliqlarimiz 4 dona tuxum, yarim stakan shakar, 4 qoshiq asal, 2,5 stakan un, vanilin, krem uchinetsa, sariyog' va o'shani malakka qo'llandim. Oldin bo'sh idishga 4 qoshiq asalimizni solib oldim va yarim stakan shakar bilan birgalikda 1 choy qoshiqda chayni soda, ya'ni iste'mol sodasi solib, gazda yaxshilab tinimsiz kovlab turib, qizg'ish tusga keltirib oldim. Ya'ni qizg'ish tus olguncha tinimsiz aralashtirib turish kerak. Mana ko'rib turibsiz, pufakchalar qaynab chiqyapti. Bu arada rangi ham o'zgaryapti. Rangi o'zgarganiki, xohishingiz ba'zilar rangini qizg'ish qilishni istamasa, ko'p o'choq, ya'ni gaz ustiga ko'p qo'ymaydi. Mana mana shunaqa bo'ldi. Ana endi 100 gram sariyog' yoki margarin qo'shsangiz ham bo'ladi, qo'shib oldim. Chunki asal bilan shakar qotib qoladi agar margarin yoki sariyog' qo'shmasak. Yaxshilab erib ketdi sariyog'i mana. Aralashtirib oldim. Mana endi alohida idishga qo'yilgan 4 dona tuxum. 4 dona tuxumni choq qilgan 4 dona tuxumga vanilin qo'shib, 1 paket vanilin qo'shib, yaxshilab yana aralashtirib oldim mikser yordamida. Xohlasangiz oddiy buvalka yordamida ham ko'pirtirsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek ko'pirib chiqdi. Ana endi 2 stakan, 2,5 stakan unni elab qo'yamiz. Men ozgina ko'tarilishini xohladim, shuncha yarim paket razrixritel ham qo'ydim. Pishni bo'lishi uchun mana ko'rib turganingizdek unni elab olayapman va mikser bilan yana ko'pirtirishda davom etaman. Mana ko'pirtirib olayapmiz. Medavikni hamma har xil usulda qiladi. Men biskvitni usulda qildim, suyuq xamirdan. Yoyiladigan usuli ham bor. Men yoyiladigan usuldan qilmadim. Mana shunaqa bo'lib tayyor bo'ldi. Ana endi biskvit qolibimga, diametri 27 santimetrlik qolibimga 1,5 cho'michdan qo'yib chiqdim. Razrixritel qo'shganim uchun pishni bo'lib ko'tarilib pishib chiqdi. Mana ko'rib turganingizdek 170 daraja duxovkada 25 minut pishirib oldim korjlarimni. Mana yani endi pichoq bilan ohista ayirib sovutishga qo'ydim. Bu arada endi kremini tayyorlayman. 1 paket, ya'ni 250 gram sariyog' bilan 200 gram skushonni malako ishlatdim. Ko'rib turganingizdek, nima sariyog' hidi kelmasin deb vanilin qo'shsangiz ham bo'ladi. Men vanilin qo'shdim. Mana 1 paket vanilin ham qo'shib oldim kremiga. Juda ham ajoyib bo'lib tayyor bo'ldi kremimiz. Qoshiq bilan aralashtirib olaman. Ana endi sovutishga qo'yilgan korjlarimiz orasiga birin-ketin ketma-ketlikda surib chiqaman. Mana korjlarimiz meni 4 dona korj hosil bo'ldi. 4 dona tuxumdan. Ana endi orasiga surib chiqib, men korjlarim mayin bo'lgani uchun shakarli suv qilmadim. Agar xohlasangiz shakarli sirop suv orasiga surtishingiz mumkin. Yaxshilab repetitsiya qilish uchun mana men mana shuna qilib birin-ketin korjim juda ham yumshoq edi. O'shaning uchun faqat krem o'zini sura qoldim. Ana shuna qilib surib oldim. Eng ustki 4-chi qavatini ham qilyapman. Mana xohlasangiz zavarnoy krem tayyorlasangiz ham bo'ladi. Biz bunaqa slivichni krem yaxshi ko'ramiz, o'shaning uchun bu kremdan foydalandim. Chetlariga esa chetidan chiqqan korjlarni, uvoqlarni surib chiqamiz. Mana ana endi 100 gram shokoladni margarin bilan eritib oldim. Ustiga qo'yish uchun glazur tayyorlab oldim. Mana glazurim tayyor bo'ldi. Ana endi ustiga glazurimizni qo'yib chiqamiz. Albatta glazurimiz biroz sovigach ustiga qo'yamiz. Mana surib oldim. Ana endi shokolad bezaydigan mana bunaqa bezak bilan bezatib dasturxonga tortiq etdim. Ko'rib turganingizdek medavikimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman. E'tiboringiz uchun rahmat.